Bir tonlar. Tamam oldu. Mashina endi yuramiz aşağı. Qiyinchiligi. Oka tushib oladi. Menga hozir eng osoni. Qo'yadi, oka aşağı olamiz. O'g'i ishtevesiga olamiz. Ustidan hech narsaga yaramaymiz do'stlar. Ustaning mehnatlarini qadriga yetasa degan umiddamiz. Obunachilar sizlar bilan birgalikda. Sizga ichkariga o'tib bo'sib turasizlar ikkitani. Ikkita butchani. O'zimizni Namangan shahariga o'g'i. Saq o'tinga oka, aqotaj butchani. Oka sizdan o'ting. To'g'ri, seriyozni. Ha, ashni ko'ryapsizlar. Ha. Oy yapıyo. Aku toleri oka. Akele hozir xolisa. Sekin suhbatlarni qilib qancha necha minutda misol uchun o'rtacha 20 minutdan yarim soatdan qancha deb o'rnashini hammasini maslahatini qilamiz xudo xolisa. Sal to'xtalman teng. Gap yo'q. Men bu yotomonda akele mana qonotlari ham bor. Ko'rayotganingizdek 2 qavatli darvoza bitgan holati. Orqalarini ham tekis qilib berishgan zakazga ko'rayotganingizdek sentralni zamok i orqasi o'zi chuqur bo'ladi. Bolasini tug'arkan. Orqasini yopib berganlar o'zidan tanishlarnik ekan. Shuning uchun do'stlar qulayroq qilib yo'lda qilib berishgan. Islomjon aka xormang endi. Rahmat aka. Sog'lar yaxshimi? So'rashib qo'yaylik. Kamera uchun bu salomni. Xo'p. Nechta kunda tayyor bo'ldi aka bu? Xudo xolosa. Okaga sal srochniroq aka. 15 kunda tayyorlab edi. 15 kunda bitkazib berdingiz. O'zimizga yaqinroq okaydilar. Biz obunachilarga nechta kunda tayyor bo'ladi aka? Telefon qilishaysizmi? Iloji bo'lsa tezlab beraman. Chiroyli qilib beramiz xudo xolosa. Aka mana ustunovkani ko'rsatyapmiz. Endi odamlar har xil o'ynashi mumkin. 12 viloyatlarga ham o'rnatib beraverasizmi? Livo joyga Qirg'iziston, Tojikistondan ham tanishlarim bor. Xo'p. O'rnatib beraveraman Livo joyga. Farqi yo'q, ha? Yo'q. Telefon qilib aka bilan aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Hozir 2 qavatli dedingizmi aka bu? 2 qavatli. 12 li shoylarda bo'lgan. Listlari 8ga 4da 2 li ishlangan faqat material. 2 li ishlangan. Faqat 2 li. Tepasini qo'yib olish uchun emas, squashni qilib bergansiz. Lazerda qildirganmiz. Lazerli qilingan. Xo'p, hozir yo'l hisobini olinganda bu yerda, to'g'rimi? 1-5 sent ko'targansiz. Stajga bo'ladi. Xo'p. Bu aqsal pastroq bo'lib kelaveradi. O'sha stajkasini haqqini olib, biz yana ko'tariladi bu 5 sent. Xo'p, betonga qadaymiz tepaga. Tepaga qadaymiz, to'g'rimi? Hozir yana 5 sent ko'tariladi, akalar, chunki yo'l hisobi bor bilsangiz. Stajga bo'ladi, 0 ga tushadi. Aka, kvadratni nechta bilan tayyorlab berdingiz buni? Kvadrat endi oka pulda farqi yo'q. Yaxshi chiqsin deganlar uchun bu sal qimmatroq bitgan, ozorlatib beramiz telefon qilishsa. Nech pullar tayyorlab berdingiz bu kishiga? Bu kishiga endi 1 million 200 mingdan. 1 million 200 mingdan. Ha. Qavat. Agar biz xotirjammiz deydigan bo'lsa, nech pullar qilib berasiz, oka? Qilib beraveramiz telefon qilishingiz, xudo xohlasa. Xo'p, o'rtacha narxi nech pullar boshlanadi? Siz salqin yo'ta olaylik bu tomonga. Narxlar aka. Oka, 1 million 50 mingdan 1 million 800 mingacha qilib beraveramiz. 1 million 800 mingacha. Ha, 450 ming 500 minglarcha. Hech qanday ular effekt bermaydi u darvoza. Effekt bermaydi. To'g'risiga. Yo, endi hamma sharoitiga qarab o'rnatadi-ku baribir. Ha. Endi ularni ham qilsa bo'ladi, xizmat yaxshi bo'lmaydi. Kraskalari, misol, profillari parash bo'ladi. Yaxshi bo'lmaydi. Yaxshi bo'lmaydi. Lekin hali qo'l mehnati bilan qilinadigan darvoza bo'lsa, mashina ham so'pisda men o'zim qilganman, o'zim qo'lim bilan yasaganman. To'g'ri. Endi xohlasangiz ko'rasiz, inshaalloh yo'qni o'chirishlar. Qanaqa bu Toshkentmi yoki Rossiyaga qo'ydingizmi, oka? Oka, bu yangi shvellardan qo'yganmiz. Bezuloq. Xo'p. Ikkita stokas bezuloq, tagiga endi bitta uloq tushgan. Yangi shvellardan qilib berganmi? Yo'llari bichi, ichida shvellar. 12 li. 12 lik. Ha. 12 lik shvellarlar qo'yilgan. Qonotda og'ir oshib-oshib 2tami 3tami? 2tadan qo'yganmiz. Bu pachimnikli. Haligi 4 komplekt shandir puliga beradi buni. Libo'sini xizmatini qiladi-da, qonotda uchib yopilishiga ham normalniy xizmat qiladi-da. Ash pachimnikning ustida aylanadi. Normalniy bo'ladi. Effekti yaxshi bo'ladi. Effekt zo'r bo'ladi. Misol, hozir mana shu darvoza o'tirjam gapirsa bo'ladi, 1 tonna chiqadi. 1 tonna. 1 tonna mana shu komplekt shuni tiklab turib qo'ylsa, zakonni 1 tonna chiqadi. Oldi ko'rinish qanaqa? Qanaqa dizaynda bo'lgan? Oka, bu hozir ko'rasiz, saytni foson qilib, okaga o'zim mashina tavsiya berganman. Shuni tanlagan. Ha, misol, xizmati ham yaxshi bo'ladi. Hozir akalar eng zo'r zamok, mana zubi zamok bo'lsa kerak deb o'ylayman.
Akiz biz Zubir emas, Zubirdan ham zo'rini o'rnatdik, o'rnatib berdik akaga. Deydilar, bir ko'rsatamiz sizlarga ham. Okay. Siz bo'lsa o'shani shuni ko'rsatingizam uni, okay. Zamon endi Zubirdan ikkita beradi. Zubirdan zakonni ikkita beradi buni puliga. Demak, okay, yaxshisidan qo'yib bering deganlar uchun men buni podarkka qilib qo'yib yubordimman. Bo'lmasam Zubir zamon qo'yib bersam bo'ladi. Lekin mana darvozaga endi mati qilganmiz darvozani ham. Hoppale. Normalni zamonlar ham. Zamon qaranglar, haqiqiy shoxonasi akalar. Cho'tkimi? Mana orqa tomoni. Mana orqa tomoni, mana kattasini ishlatmayman, shu ishlatishadi. Nikitmasdan. Mhm. Endi u faqat 10 liga tushadi. Buni garantiyasi qanaqa tez buzilib qolmaydimi aka? Okay, misol Zubir, Zubir. 2 yil, 3 yil ishlasa bu 5 yil, 6 yil indamay xizmat qiladi. Xizmatini qiladi xolosa. Prosta ishlatishga bog'liq da, bo'lsa o'silib, boshqa qilib ishlatsa, 1 yilda ham buziladi. Endi mamman degan yo'q. Bo'lsa buziladi, lekin avaylab chiroyli ishlatilsa, unga o'silmasdan boshqa qilib, zakonni 5 yil, 6 yil garantiyasi bor. Garantiyasi bor xudo xolosa. Xo'p, eng asosiysi akalar mana shu ko'rayotganingizdek qoroqqani tikkalab olishdi. Buni tikkalab oldin 0 ga olib chiqishdi. Dorozani polnis akalar mana uruvlarga qo'yib ko'rayotganingizdek 0 ga o'rtaga kelgan ko'rayotganingizdek. Biz qonotlarni ham ilingandan keyin polnis akalar sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Obunachilar vani so'rab, darvozani qanotlarni ilishiga ham yetib keldik. O'rnatishga. Ancha og'ir qarang. Aqa chiqib olyapti. Bu yerda 4-ta 8. Chiqib olyapti. Aqa o'rnatini o'zida o'g'ri. Ol kishi ham ko'taradi, lekin ikkalasi vaqt bo'lgan. Asosiysi hozir mana shu kasal baqi kiysin yana raqqa. Bo'l. Ikkalamiz endi. Ana shunday. Bismillah. Oqa qo'yasizlar, lekin. Hop. Ha, qo'yar. Kabel bo'lakan. Gap yo'q. Hasan'ın hemen o kırımlı turbiçer Hasan boru aynı şakı. Halbuki yıldan yılgı darbozan turlar çıkıyor tiyatı bilgen mesela. Arap işten kuğuran. Ölmedin mi lan hiç kaçan. Skrumlu Hasan turu turbiçe hiç kaçan ölmedin mi seni? Yapıyor. Obunatçılar Rob Poros'a bir yarım saatten sonra darbozanın konutlarını unutup bulundu. Kuretken bu seni indi darbozaki silahı hopiyle. Tepedeki zazorlar niye makale kuretken bu seni uzağı 10 sentki qo'yilgan. Yonidagi zazor endi bir 2 sent chiqarish kerak, aka. Nimasi? Yonidagi zazor. Obshi 5 sent tashalgan. Obshi razmerda, misol 4.50 o'lchaganman. 4.45 tayyorlaganman. 4.45 tayyorlaganman. Ha, 5 sent zazori bor. Hozir nechinchi darvoza bu? Balaligi 4.33. Eni 4.45. 4.33 ga 4.45, to'g'rimi? O, gap yo'q. Akalar, polnisti, okay. İki kavatlı doğrusu sakası kıptırdı. Hama yoku. Hama yoku ikili liste bu gana, okey? Full liste. Manu TV'deki dilesi Stenoy'da ilgileri o şuan kısa bu gana 1-8 kıgamız. Maşin uzun 1-2 Aşı 3'te dile inaman tagi'deki sandıkları. Hop. Leki bunun tagi Manu profille, Manu profille Haması ikili de bu gana. 8 götür profil işten ikili. Hı hı. 6 götür işletkanımız bana ege. Bana 2'ye 1 yam bunu ham iki xil bo'ladi da. Parashi bo'ladi, qalini bo'ladi. Buni qalinidan qo'yganmiz. Baqvatidan qo'ygansiz. Misol o'shiq mashiqlarni ham misolni o'chilib turishini ko'rsangiz, buni ancha muncha kishi o'rnatmaydi. Mo pachimniklar o'shiq mashiq mana. Pachimniklik. O'chilib yopilishi. Misol o'chilib yopilishi yengil bo'ladi, qismaydi misol. Tibolar ham kelishini o'chib yop ko'rar edi. Endi mana shvelerlarni 12 yil shvelerda qilganmiz, bezulo. Bezulo bitta tushgan, to'g'rimi? Ha, stokerlar bezulo. Endi mana u o'tdi stokerlari. Hop, mana 0 ni tekshira olasizlar, akalar, 0 ko'tki bo'lgan. Mana u stokerlari 12 ga 6 da bo'lgan, bu ham 2 likda bo'lgan. 12 ga 6 2 lik. Bu ham 2 lik qalin bo'lgan. Ha. Fonni bu yerda mana zamog o'rnatib turdilar. Mana bolachalarga ham mana shunaqa shanirdan o'rnatganmiz. Bolachasiga ham shundan. Yana bitta e'tiborli tomoni, bo'yaginda akalar ko'rayotganmiz seni ancha darvoza ko'tarildi. Chunki ko'cha o'zi asfalt bo'lgan ekan, ichkari stoyashka bo'lishini hisobiga ancha ko'tarib berishdi. Ozgina baqa podyom bo'ladi. Mhm. Normal mana suv uchsa ham, no pastga qarab tushib ketaveradi. Tushib ketaveradi, deymi? Ha. Xo'p, buni ochilib yopishlari ham xolosa cho'tki, akalar, hali oshiq-moshiqli nima dedingiz? Pachimnik. Pachimniklik. Pachimniklik qo'yildi. Ha, o'z qanotdim, no. Sen o'z ketaveradi-da mana.
Yosh bolayam o'tirjam o'chib olaydi. Yosh bolayam o'tirjam o'chib ko'rayar edi. Xo'p, normal nima bo'lgan xohlaysiz? Sudra shart emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Darvoza tayyor, quyuncha obunachilar ko'rayotganingizdek, eng oxirida o'sha zamoni mana usti o'rnatyapsizlar ko'rayotganmiz seni. Haqiqatdan shu. Zamoni ham o'ka, to'g'ri gap, o'kaga zubr o'rnatib bermoqchi edim. O'ka zamoni ham yaxshisidan qo'yib bering dedilar. To'g'risiga men zamon yaxshi zamonda, endi zubrdan o'zgina pullar farq qiladi, lekin xizmati normal. Zubrdan arzonmi, qimmatmi? Zubrdan zubr zurni 2 ta olsa bo'ladi. Bunikidagi 2 ta olsa bo'ladi. 2 ta olinadi, ha, zakon. Zubr ham 2 xili bor. Manaqa addenni o'chib o'piladigani bor. Inaki mana o'z yo'g'i bor zubr ham mana. Mana ko'rsangiz, zubr 2 xili bo'ladi. Bunus yo'g'i bo'ladi. Manus bor bo'ladi. Pulni o'zgina farq qiladi, lekin o'sha zo'rini sol zamon ishlashini ko'rsangiz, ataylar mana mansiyatdan tanlaganmiz. Matiyev ham, to'g'ri matiyev bo'lgani uchun mashina Matiyevdan tanlab olib kelganmiz. Hech gap yo'q. Xo'p. Oxirgi savol. Nechi pulga tayyor bo'ldi? Obshimi? Obshi. Obshi 24 millionga tayyor bo'ldi. 24 million so'm. Ha. Akele 24 million so'mga o'ta kvadrat katta. Azovlar ham bor, xudo xolisa bemalol ekrandagi. Buni bir qavatligini ham qilib beraveramiz. Biz darvozamiz maqiqan imini, maqiqan darvozalar to'g'risi ham internetda ko'p chiqqan. Любойсини ясаймиз, xudo xolisa. Qo'ldan kelgancha, Alloh bildirganicha zakaz qilishsa, xohlagan posonlardan qilib beraman. Materialni qanaqa deyishsa, o'zim tavsiya beraman, qanaqa materiallar qanaqa chiqadi. Hammasini tavsiya berib, qo'ldan kelgancha, ina bittadan sizga e'tibor bersangiz, mani qonot bu uzunligini ko'rasiz-a? Xo'p. Mani qonotdan o'zi o'xshashdan uchilish kerak. Lekin keyin zamokka zo'r kelmaslik uchun ashayi addelni qilib o'rganman o'shayi. Ko'rsangiz, xaltiroq qilib bergan. 280 uchiladi. 355 uchilmaydi-yu, 280 qonotda uchiladi. O'shanda uchilib yopilishi ham yaxshi bo'ladi. Misol zamonning xizmati ham zo'r bo'ladi. Normal ne böyle de? Ha, hiç kim buna kıymet olmalak yani körgenim yok. Pol nisli fiyat, doğru mu? Ha, ha. Bunu o kadar polunla uzun işlegen mi? Ben uzun su arkadan çıkarıp, nulla metraller geçip uzun o, çıkarıp. Su arkasını yap, kraskasını yap, lakin yap, hamasını uzun işlegen. Yok, kraskasın boş ekşi boya gön. Tek zor çıksa dar ozanı su arkadan. Kraskada yap, moşini çıkarıp. Moşini çıkarıp. Ha. Tek aslında onu zor çıkış kere dar ozanı. Bir kavatlı ilanı hiç bilgi veresin. Okey, bir kavatlı ilanı 1 milyon 50 min nakı veremem. 150 ming farqlar xolos mi shunda kvadratida? Endi bularga sal arzonroq qilib berdi-da. O'zi asli 55 minglar qo'yish kerak. To'g'risiga uka endi tanish bilishda. Ha, uka dedilar, hech bo'lmasa sen bilan dedilar bir kunda bir marta ko'rishamiz. Darvozani bir addushi qilib qilib ber. Deganliklari uchun o'sha 12 millarda qilganman. Sol darvoza kattaligini hisobiga olib. Mana qilib 12 millarda qilganmiz. Xudo xohlasa behijolat sifatida ham mana shu Namanganda darvozachilar bilan shundan so'rashtirsangiz kam joy yo'q. Misol darvoza Namanganda darvozachilarning ustasi ko'p. Zo'ri Namanganda O'zbekiston bo'yicha raqobat kuchli. Xudo xohlasa zakaz berishsa, xuddi mana shuna qilib zakonni qilib qilib beraman. Misol bizda hali surugidan o'tmaydi inshaalloh. Yaxshi bo'ladi. Agar svet piyetda, mashinada anaqada farq qilmasa, xudo xohlasa zakonni qilib chiqarib beramiz. Atkanasamizni qo'yamiz misol. Bo'ldi. Obunachilar ustakan telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Xohlasangiz Telegram orqali yoki da telefon qilib bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar, xohlasa mol olmaydi, qo'ng'iroq qilsangiz. Yo, bo'lmag'al telefon qilishingizsin, xudo xohlasa ularni foydalariga ishlaymiz ko'proq. Bizga endi misol 5000 so'm foyda qilmasin, misol 3000 4000 foyda qilsin, xudo taolo o'zi barakotini bersin. Barakasini bersin. Ha. Qilib beramiz, любойсини xudo xohlasa. O'sha eldan kam bo'lmagan holatda narx navosida ham, materialda ham zakonni qilib qilib beramiz xudo xohlasa. Bo'ldi. Usta telefon raqamingizchi? Telefon raqami 95 li. Xo'p. 033 51 55. Bo'ldi. Akalar Telegramda bor. Ha, Telegram hamma narsa bor. Bo'ldi. Любойма aloqaga chiqsa, xudo xohlasa chiroylab qilib beramiz. Sol darvozani ko'rsangiz o'zi bilinadi, mana qara. Hoppale. Akele qattiqroq ur deganidan da mana qattiqroq ur deganidan. Ulanchida issiq klavatta bu. Mana ularga chaqatto issiq klavatta 2 qavat qilib solganman mana tagga imin.